O'tgan yilning o'zida Toshkent viloyatida 200 dan ortiq sport inshootlarida qurilish, ta'mirlash ishlari bajarilib, minglab yoshlarni o'z bag'riga oldi. Aholi orasida sog'lom turmush tarzini shakllantirish maqsadida ommaviy sport turlari bilan muntazam shug'ullanish uchun zarur sharoitlar yaratilmoqda. Davlatimiz rahbarining 2020-yil 30-oktyabrdagi sog'lom turmush tarzini keng tatbiq etish va ommaviy sportni yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni ijrosi doirasida hududda turli xil sport musobaqalari o'tkazilyapti. Bunday tadbirlarda minglab sportchilar, turli yoshdagi aholi vakillari ishtirok etishmoqda. 2020-yil pandemiya davrida onlayn musobaqalar, rahbar kubogi, onlayn velotur, undan tashqari sportchilarimiz xalqaro onlayn musobaqalarda qatnashib, faxrli o'rinlarni qo'lga kiritishdi. Futbol, basketbol, voleybol, stol tennis turlaridan, stol tennis bo'yicha O'zbekiston chempionati, futbol bo'yicha birinchi liga, ikkinchi liga musobaqalari, kurash bo'yicha O'zbekiston chempionatlari, rahbar kubogi, viloyat boshqarma boshlig'i kubogi, milliy kurash turida viloyat prokurori kubogi, viloyat hokimi kubogi musobaqalari tashkil etildi. 2021-yilda sportni sev, sport bilan yasha shiori ostida stol tennisi, voleybol, basketbol, badminton, street workout sport turlarida musobaqalar o'tkazish rejalashtirilgan. Piskent tumanidagi bolalar va o'smirlar sport maktabida shaxmat, shashka, stol tennisi, belbog'li kurash, taekvando bo'yicha bo'lib o'tayotgan musobaqalarda 27 ta mahalladan 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan 1000 dan ortiq havaskor sportchilar qamrab olindi. Aynan mazkur maktabda stol tennisi bo'yicha Toshkent viloyati musobaqasining hududiy bosqichiga start berildi. Men Piskent tumanidagi 22-chi maktabda o'qiyman, 11 sinf o'quvchisi. Bu sport turi bilan 2 yildan beri shug'ullanaman. O'tgan yillar tuman bosqichlarida faxrli birinchi o'rinni egallaganman. Viloyat bosqichida ham birinchi o'rinni egallaganman. Bu yil musobaqani eshitib keldim, birinchi o'rinni egalladim. Niyatim respublika bosqichida ham birinchi o'rinni egallash. Piskent tumanida 27 ta maktabda stol tennis sport turidan to'garaklar tashkil etilib, muntazam ravishda mashg'ulot olib borilmoqda. Tumanimizda viloyat, xalqaro musobaqalar, respublikada musobaqalarda sportchilarimiz tumanimiz sonini himoya qilib kelmoqdalar. Bolalar o'smirlar sport maktabida tennis sport turidan 180 nafar sportchi yoshlar muntazam ravishda shug'ullanib kelmoqdalar. Har bir mahallaga murabbiy, sportchi yo'riqchisi biriktirib, sport tadbirlari o'tkazilib bormoqda. Toshkent viloyati jismoniy tarbiya va sport boshqarmasi hamkorligida tashkil etilgan musobaqada Bekobod shahar, Bekobod, Boka, Piskent va O'rta Chirchiq tumanlaridan dastlabki bosqich g'oliblari bo'lgan havaskor tennischilar o'zaro bellashdi. Qizg'in kurashlar ostida o'tgan musobaqada g'olib va sovrindorlar aniqlanib, musobaqa tashkilotchilari tomonidan medallar bilan taqdirlandi. Xomiy tashkilotlarning sovg'alari topshirilib, musobaqaning keyingi bosqichiga yo'llanma berildi.